Hazır. Bölümün. Hazır. Facebook'ta Ads Manager'da Messenger reklamasını yoxşu o'rganamiz. Ads Manager'ga birinchi kiramiz. Hop. Mana bu platforma bo'lsa, create nuqtasini bosamiz. Buni hammamiz bilamiz. Trafik tanlaymiz. Trafik tanlaymiz. Messenger reklamasi uchun biz message tanlaymiz. Hop, messageimiz ham trafikka o'xshagan bir xil bo'ladi. Uni ham nomlab ketamiz. Abitur qilib ketaylik. Bir nima mana bu yerga ham nomini yozib qo'yamiz. Messenger. Ya'ni faqat messengerlar, Facebook messengeri bilan ishlaydigan joy. Mana faqat WhatsApp, ham Instagram direct. Biz hozir faqat Facebook messengeriga yoqamiz. Bitta joyga bir marta yoqa olamiz. Kunlik pulni o'tkazamiz. Kuniga 20 dollardan. Tugash kuni. Tugash kunini obязательно yozib ketaylik. Auditoriya tanlashimiz kerak bunga ham. Bunda 18 yoshdan yuqori pastni tanlab bo'lmaydi. Eng past 18. Hop, biz auditoriyani tanlashni o'rganganmiz. Shuning uchun biz endi hozir bu yerda auditoriya qidirib o'tiramiz. Bu yerda tayyor auditoriyani belgilab qo'yib turaman. Tanishni davom etamiz. Tanishni davom etamiz. Bu yerga ham yo'l nomini yozib ketamiz. Facebook'umuzu page'ini tanlaymiz. Hop, rasm yoki video deyapti, bitta yoki ikkita deyapti. Bizga hozir hozir bitta dona yetadi, o'shuncha bitta rasmni qo'yib turamiz. Aka. Hop. Video tanlab qo'ydik. Ha, mana bu videoni qo'yib turamiz. Aka. 1080 ga 1080 razmer 37 sekundlik video. Bu yerga tekst yozishimiz kerak. Hop, bu yerga ham biz tekst qo'yamiz. Mana bu yerga ham tekst qo'ydik. Mana bu yerga tekst qo'yganimizda Telegramdan olib qo'ydim. Bu yerda endi har xil linklar chiqib qoldi. Bular bizga kerak emas. Mana ham o'chirib turaman. Tamam. Kerak bo'lmaydi. Mana bu ham kerak bo'lmaydi. Mana bu ro'yxatdan o'tish Ctrl X bilan verizit qolib headline degan joyga yozib qo'yaman. Hop, qolgan joylarni tekshirdim, yaxshi. Hammasi. Hop, mana send message deb turibdi o'zi. Ya'ni messejni yozib yo'qotganimiz uchun. Hop. Tekst tayyor, rasm tayyor, video tayyor, hamma narsa tayyor. Endi yana nima qilamiz? Endi biz eng muhim joyga o'tamiz. Mana bu yerda tayyor qilib qo'ygan shablonlarimiz ham bor. Endi biz buni hozir bundan foydalanib yangi qilamiz. Create qilamiz, edit qilamiz. Hop, mana o'ng tarafimizda bizdagi taxminiy ko'rinishini chiqarib qo'ygan. O'zgartiramiz faqat. Salom. Mana qoladi. Bu aynan o'sha odam ismi bilan boradi, yanasiz. Salom emas, mana sal chiroyliroq yozishimiz mumkin. Sal sekinroq ishlaydi bu.
Mana shu men yozib oldim, bu endi yozdi. Xo'p, mana bu yerda 3 ta savol, 3 ta javob yozamiz. Misol uchun birinchisi. Xo'p. Shadowing webinari haqida deb qo'yaman. Mana bu yerda qarayotganmiz, o'ng tarafimizda o'zgaryapti knopka. Shadowing webinari haqida degan bitta knopka chiqdi. Endi klientlar kirib Shadowing webinari haqida degan knopkani bossa, unga boradigan birinchi javobini yozamiz. Hop. Biz de yüzünü yaz bulduk. Bir adı hali yazmamak da bana. Shadowing. Hop. Shadowing de bitti. Aa, hiç kapı. Shadowing gibi hakkında doluk malumat alış için telefona kaymını yazıp kaldırın. Yani sadece bir anda hazır. Konu yazıldı. Lekin çırayla konuştuğu yazışı hareket edilmez. Smiley klik on kalabla. Keyingi savolga o'tamiz. Narxlari deymiz. Kurs narxlarini bilish uchun telefon raqamingizni yozib qoldiring. Biz siz bilan bog'lanib, ma'lumot beramiz deb yozdim. Kurs narxlarini bilish uchun telefon raqamingizni yozib qoldiring va biz siz bilan bog'lanib, to'liq ma'lumot beramiz. Bu ham bo'ldi. Uchinchisi, manzil. Niye şu oldu şunun yoksa sen yazarsın. Manzillerimiz hakkında malumat alır için rakamingizni yazıp kaldırın. Siz bilen bağlanıp malumat veremez. Manzillarimiz haqida ma'lumot olish uchun raqamingizni yozib qoldiring, siz bilan bog'lanib to'liq ma'lumot beramiz. Xo'p, buni maqsadi nima o'zi bu messenger? Buni maqsadi faqat nomer olish. Telefon nomerini olishimiz kerak biz. Mana Shadow webinar haqidani bosganda, Shadow webinar haqida to'liq ma'lumot olish uchun raqamingizni yozib qoldiring degan SMS boradi. Kurs narxlarini ustiga bosganda, aynan kurs narxlari to'g'risida ma'lumot olish uchun telefon raqamingizni yozib qoldiring. Manzilni bosganda, manzil haqida ma'lumot olish uchun telefon raqamingizni yozib qoldiring degan SMS boradi. Biz 3 ta SMS, 3 ta knopkaga bosganda ham telefon nomerini yozib qoldirish uchun bizga harakat qoldirishimiz kerak. Ya'ni klientni nomerini olishimiz uchun nima qilib bo'lsa ham har bitta yozayotgan narsamizni nomerini olib, nomeringizni yozib qoldiring, nomeringizni qoldiring, nomeringizni qoldiring degan gap yozishimiz kerak. Bunda shunaqa. Ha, bo'ldi bu, tugadi, saqlanib qo'yamiz. Bo'ldi mana. Ko'rinishlar hamma narsa tayyor. Reklamaga mana publish knopkasini bosish orqali reklamaga chiqarib olishimiz mumkin. Hozir bu mana reklamaga chiqdi. Mana reviewda turibdi, ya'ni kuzatuvda. Facebook o'zi masalan 10 minut, yarim soat, uzoq 1 soat ichida ichidagi detallarni ko'rib chiqadi, ya'ni har xil siyosatga aloqador bo'lgan kontentlar topmasa, reklamaga chiqarib yuboradi. Hammasi tushunarli bo'ldi degan umiddaman. Hammanglarga rahmat.